kımıl bir soğuk kalmasın. Dost Raka. Hoş. Selamet kepsen. Hoş buldum. Sizinle vaktim beri. Seyahatin meni yoklap kepse ufkam. Hizmet aldıraçlıqda sizning uyoq bu yoqda mush jiddiyliklarinizni ko'rib turibman. Mana bugun sizni qishingizga bir kelib, sizni bir ko'rishib ketishdik. Maqsadim avval sizga bir salom berish bugun. Men uzun mushu sene Salam berishdi ilgari sang men bir piyal çay qo'yay. Çayni? Çayni men qo'ymayman. İşxonangizda men bir qo'yib olay bu çayni. Çay olsa cep qo'ygan bo'ldi ekan. İcadi hayatın qanday ketyapti? Mushu ijodiy hayotimda Muxtar Buğra aka meni qo'llab turib, bundan 25-30 yil burun ishlarimga yo'l ko'rsatib, yaxshi tekstlarni yozib, meni mushu yo'lga kirishib qo'ygandan o'zi men bu yo'ldan chiqolmoqligimni yaxshi ko'raman bu kasbimdan. Lekin siz bilan uchrashgan vaqtlarimda o'z bo'layotdi nima? Men mushu siz bilan akudachilikda mush kasbda bilimimni hali yaxshi asarlarimni chiqarib olgan, yaxshi kechiliklarimni qilib olgan. Masalan bir oq yo'l bo'lsin, menga yo'llaringiz gullarga to'lsin. Aka, o'zingiz yozgan mush naqshlar bo'lsin. Mayli do'stlik bo'lsin, farzand ishqi bo'lsin, yetib farzand bo'lsin. Mana yozgan asarlaringiz masalan er qanoti ot deymiz. U boras. O'lmas yaxshi. Masalan mushu oq yo'l degan do'stlik degan naqshlar bilan sen hamda joy-joylarda, har yerda xili jandachilik. Bu naqshning jandachilik qilyapti. Xalqimni shunday yaxshi ko'rib qoladi desam bo'ladi. Endi buni to'la beramda meni Buğra akam menga yana bir yangi asarlar yozib beramdi. To'lavasanmi bo'ladi. Bundaki yana eski davrda o naqshlar. Ammo yangi davrga moslashish uchun yangidan ijodiyatni qilaylik. Men mushuni uchun kelgan. And then rahmat. And then yana shu bir aslim tariqasida shu do'stlik haqidagi shu naqshini bir anglab boqmaylimi? Bo'ladi. Ey yar elle azizler, sizge salam eyley bugün. En güzel köyler bilen Hülga aram eyley bugün. Ey yar elle azizler, sizge salam eyley bugün. En güzel köyler bilen Hülga aram eyley bugün. Candan aziz dostlarım, salam eyleymen bugün. En güzel köyler bilen Dilga aram eyley bugün. En güzel köyler bilen Dilga aram eyley bugün. Dostlar könlü sulup kalmasın, kımıl bir solup kalmasın. Dostlar könlü solup kalmasın, kımıl bir solup kalmasın. Aman bol kalıptaş, kesip taşlarım, hem sefer kurdaşla yurttaşlarım. Aman bol kalıptaş, kesip taşlarım, hem sefer kurdaşla yurttaşlarım. Bilip ülleyli, gülleyli biz, aziz halkım kırındaşlarım. Aziz halkım kırındaşlarım.
Dostlar köngli gül solup kalmasın, kömül kömül deyip solup kalmasın. Dostlar köngli gül solup kalmasın, kömül kömül deyip solup kalmasın. Kömül kömül deyip solup kalmasın.